assalomu alaykum azizlar keling bugun oxirgi paytlar judayam moda bo'lib ketgan psixologlar sevib ishlatadigan termin qurbon termini haqida gaplashamiz qurbon o'zi nima qurbon u kim qaysi situatsiyalarda qanday holatlarda odam qurbon bo'ladi mana shu mavzuni ko'rib chiqamiz agar siz psixolog bilan biror marta ishlab ko'rgan bo'lsangiz psixologdan kartman uchburchagi degan narsani eshitgan bo'lsangiz kerak uchburchakning bitta burchagida qurbon ikkinchi burchagida agressor uchinchi burchagida esa qutqaruvchi bo'ladi degan terminlarni aytib bergan bo'lishi mumkin keling oddiy odamlar uchun ya'ni psixologga bormagan psixologga ishi tushmagan baxtli odamlar uchun bular nimaligini aytib o'tamiz qurbon bu o'zini hayotida sodir bo'layotgan hamma baxtsizliklarga yoki omadsizliklarga boshqalarni ayblaydigan odam ya'ni odam aytadiki masalan men yaxshi katta joylarda ishlamayman chunki bizni katta katta joylarda tanish bilishimiz yo'q yoki bo'lmasam aytadiki men yaxshi joylarda masalan ishlamasligimni sababi meni diplomim yo'q men o'qimaganman ota onam meni o'qitmagan mana ko'rib turganingizdek hayotida nima bo'lsa ham har doim aybni boshqalardan qidiradi qurbon uchun aybdor kim bo'lsa borki lekin o'zi emas ya'ni men o'zim mana shuni o'qib uh, uh, harakat qilib demak katta katta ishlarga kirmoqchiman mana shu uchun nima qilishim kerak deb katta odam uh, pozitsiyasidan qaramaydida hamma bo'layotgan uh, omadsizliklari uchun boshqalarga aybni to'nkab o'tiraveradi buni uh, bir tarafdan tushunsa bo'ladi chunki qurbon pozitsiyasi bu bola pozitsiyasi bilan bir xil ko'p videolarimda aytib o'taman detskaya pozitsiya bu pozitsiya жертвы deyman va qurbon pozitsiyasi bu har doim yutqazishga ya'ni hamma narsadan quruq qolishga olib keladigan pozitsiya buni sababi odam biror narsaga duch keladigan bo'lsa omadsizlikka ayniqsa duch keladigan bo'lsa buni to'g'irlashni yo'lini ko'rmaydida bunga aybdor palon palon deb ko'rsatishni afzal ko'radi albattaki buni tushunsa bo'ladi chunki katta odam maqsadlariga erishaman degan odam o'z hayoti uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishi kerak va mas'uliyatni o'z zimmasiga oldi degani hayotida bo'layotgan hamma narsa uchun o'zi javobgarligini his qiladi va bu albattaki ko'pincha odamlarga ham qiyin bo'lgan masala chunki o'z hayotiga mas'uliyatni o'ziga olishlik bu ə, buni o'zi mas'uliyatlilik chunki deganda odam har doim xato qilishdan qo'rqadi agar xato qilgan holatda situatsiyada o'zini aibde, ayblashdan ko'ra albattaki boshqa birov aybdor bo'lsa bu holat osonroq shuning uchun odam mas'uliyatni olishdan qochadi mas'uliyatni olmaydi va mana shu qurbon pozitsiyasida o'tirishni afzal ko'radi chunki deganda haligi aytganimdak de, omadsizlik yoki bo'lmasam biror baxtsizlik yuzaga kelsa buni qanday to'g'irlashim kerak deb o'tirmasdan Aa, a buni sababi chunki men o'qimaganman meni diplomim yo'q chunki deganda ota onam meni o'qitmagan yoki bo'lmasam ho'p hozir ham o'qishim mumkin bo'lardi yoki bo'lmasam o'sha payti masalan ota onam o'qitmagan bo'lganda ham o'zing harakat qilib o'qishing kerak mumkin bo'lgan edi deb aytsangiz yo'q masalan men yoshligimdan bizni uyimizda yetishmovchilik bo'lgan men yoshligimdan ishlashimga to'g'ri kelgan oilani boqishimga to'g'ri kelgan aka ukalarimni ko'tarishimga to'g'ri kelgan deb yana bahona kelaveradi bu odam haqiqiy qurbonligini mana shu yerdan bilib olasiz nima desangiz ham odam baribir javob topib beradi va mana shu javobida hech qachon uni o'zini ko'rmaysiz har doim kimdir tashqaridan birov aybdor bo'ladi bu odamlar hayotni e, o'zlari qurmaydida hayot tashqaridan sodir bo'ladi deb bilishadi e, de, va masalan yaxshi ishga ega bo'lgim kelyapti deb lekin o'tiraveradi va o'ylaydiki nimaga masalan qarindosh urug'larim o'z aloqalarini tanish bilishlarini yo'lga qo'yib menga masalan yaxshi ish topib bermaydi yoki bo'lmasam mana men uyga muhtojman nima uchun qarindosh urug'larim yoki bo'lmasam aka ukalarim pul tashashib menga uy olib bermaydi deb o'ylaydi yoki bo'lmasam ba'zan shunaqa situatsiyalar bo'ladiki aka ukalarni birortasi ikkinchisiga qaraganda yaxshiroq o'ylaydiki mana akam juda yam boyvichcha yaxshi pul topadi yaxshi anaqalari bor aloqalari bor tanish bilishlari bor nimaga menga yordam bermaydi deydi mana bu qurbonning yuz foiz ko'rinishidir ya'ni odam o'zi harakat qilmaydida tashqaridan kutib o'tiraveradi buni tuzatishning yo'l bormi deb so'rasangiz albatta ha deb javob beraman buni uchun birinchi o'rinda albattaki mas'uliyatni o'z zimmamizga olish bu oson ish emas lekin eng birinchi boshlaydigan ishimiz nimadan bo'lishi kerak umidni to'xtatishimiz kerak qachonki biz bizga boshqa birov kimdir birov kelib nimadir qilib beradi degan umidda ekanmiz hech qachon qurbon pozitsiyasidan tashqariga chiqmaymiz mana shu umidni o'ldirsak ruschasida aytadigan bo'lsam ожидание qachonki biz umidni to'xtatsak o'shanda bilamizki a menga boshqa hech kim hech narsa qilib bermaydimi demak xohlayotgan narsamga o'zim harakat qilishim kerak ekan deymanda harakat qilishni boshlayman ya'ni yo'llarini ko'raman agar Ə, qarab chiqib masalan menda nima yetishmayotgan bo'lsa istagimga istagimga yetish uchun menga nimalar yetishmayotgan bo'lsa mana shu narsalarni e egallashga harakat qilaman mana bu kattalarni pozitsiyasi ya'ni balog'atga yetgan odamni pozitsiyasi bo'ladi bolani pozitsiyasi esa bu bering degan pozitsiya bola har doim nima bola ada uni olib bering oyi mana buni qilib bering tupligimni boylab bering bering qilib bering faqat mana shu bering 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 chunki deganda uni o'zini yo aqli yetmaydi yo kuchi yetmaydi bu haqiqiy bolani pozitsiyasi a lekin katta odamni mana shunday deyishi biroz kulgiliroq chunki deganda uh, masalan akasidan kutib o'tirishni nima foydasi bor masalan u ham uka ham xuddi akaga o'xshagan to'rt muchasi sog' akada bor aql bunda ham bor akana bor imkoniyatlar bunda ham bor ikkalasi ham bitta ota onani farzandi agar aytsaki buni masalan ota onasi biz aytamizku palonchini ota onasi unga shuni qilib bergan moshina olib berib qo'ygan o'qishga kiritib qo'ygan deymiz lekin mana hozirgi situatsiyada aytaylik aka uka bitta ota onani farzandiku demak aka shuncha narsaga erishgan bo'lsa ukada ham xuddi shu narsalarga erishish uchun hamma potensial bor faqatgina bunga erishishning yo'li mas'uliyatni o'ziga olish qachonki mas'uliyatni olsa buning uchun umid uzilsa mas'uliyatni odam o'ziga olishi osonroq bo'ladi chunki deganda biladiki o'zidan boshqa hech kim unga yordam bermaydi mana shunaqa xa holda odamni oldida yana ikkita savol tug'iladi oldida ikkita savol bo'ladi nimani xohlayman va shuni xohlashim uchun erishishim uchun nimalarni qilishim kerak ko'radi bir ikki uch agar shuni qilgisi kelmaydigan bo'lsa demak mana shu hozirgi o'tirgan holatida o'tiraveradi va mana shunga ko'nishiga to'g'ri keladi azizlar mana shu yerga kelganda yana bir marta ta'kidlab o'tmoqchimanki har birimiz hayotda istagan narsamizga erishishimiz uchun har qanday potensialga egamiz bu potensialni bu kuchimizni faqat ishlatishimiz kerak xolos buni ishlatish uchun albattaki mas'uliyatni o'zimizga olish va shunga qarab ya'ni maqsadga qarab harakat qilishimiz kerak faqat biror narsani orzu havas qilib o'tirishni o'zi kam chunki orzu havas qiziqish orzu havas va qiziqish darajasida qolib ketaveradi qachon e, maqsadlar amalga oshadi xohishlar hokish, amalga oshadi xohish maqsadga aylangandagina istak xohish istak xohishligicha qolib ketaveradi amalga oshadigan narsa bu maqsad chunki oldimizga biror narsani maqsad qilib qo'yganimizdan keyingina miya unga qarab harakat qilishga yo'l ochib beradi agar biz bir narsani faqat xohlab vey mana shunday bo'lganda edi deb o'tiraversak mana shunday o'tiraveramiz lekin agar biz o'zimizga aytsak bu yilni oxirigacha mana shu narsani qilaman desak ana shunda de shu yil har kun sayin e, vaqti yaqinlashgan sayin biz unga ko'proq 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 harakat qilamiz chunki o'zimizga o'zimiz va'da berib qo'ydikda mana shu narsani qilaman deb azizlar psixologlar sevib qo'llaydigan qurbon degan terminga ham yuzaki bo'lsa ham to'xtalib o'tdik keyingi videolarda albatta buni yana ko'proq va yorqinroq misollar bilan tushuntirishga harakat qilaman hozircha esa xayr keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling agar kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang shunda bizni efirimizda bo'ladigan jonli efirlarda ham ishtirok etib savolingizni berish imkoniyatiga ega bo'lasiz xayr salomat bo'ling